Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchilar. Bizning muxlislar Nazarbek mahallasiga keldi. Nazarbek postidan 2.5-3 km kiriladi. 8 sotix, 8 ta xona havas qilganlar. Bitta like bosamiz. Uyimiz juda chiroyli ekan. Men o'zimga juda yoqib ketdi. Kirishimizda katta bitta naves. Hovlini qaraylik, chiroyli landshaftli qilingan. Bizga ham nasib qilsin deb niyat qilamiz. Kruşumuzda, çap kolumuzda bitti. Letni garaj kılın gene gen. Uzge çakılıp. Maşa binayımız tarafı teki padvala gen. Hop, şimdi uygi kramızı. Uy şuna kadar faizliyken şimdi bunu kırganıyla da kıskılasıla. Kirganimizda chap qo'limizda bitti zal. Bu yog'imizda yotoqxona bor ekan, bitta ichida o'zini sanuzeli bor. Xo'p, bu yerda garajimiz tepasi. Yotoqxona qilingan betam. Uylar yorug'li, oynalar juda zo'r. Odamni bag'ridan ochiladigan darajada qilingan ekan. İkinci etajda balkonchasi bor, hovlini ko'rinishi. Azizlar, like bosishni unutmanglar, bizga podpiska bo'linglar. Sizlarning like'inglar bizni qo'llab-quvvatlaydi. Keyingi videolarga olishga bizga bir motivatsiya bo'ladi. Xo'p, endi keyingi qismiga o'tamiz. Keyingi qismimizda ayvon, oshxona, letniy kuxnya, sauna, basseynlar yechan bor ekan hovlimizni. Sauna basseynini ozgina remont qilish kerak ekan. Zora uyimizni. Xo'p, mana darvozaning ro'parasida bitta ayvon qilingan, dam olib o'tiradigan xona qilib, kattagina. O'ng qo'limizda oshxona. Yozgi oshxonasi bu. Bu yoqda yozgi oshxonaga chiqamiz. Addenni ko'rsatib o'tamiz. Bu yoqimiz letniy kuxnya. Shundan oshxonadan chiqishimizda bassey, saunasi bor ichkarida. Bu yoqimiz letniy kuxnya. Jabr, ana nima deydi? Dit bilan o'zlik uchun qilishgan ko'rinib turibdi. Bir ovqat qovuradigan joy ekan, o'zim shoxozim bunaqa narsalarga. Ha, bu yog'imizda bitta omborxonasi bor ekan, o'tiradigan joy. Xullas uyga gap yo. Havosiz keladi, qushlar tashab qo'yishgan. Mana qushlarimiz o'tirishibdi. Ha, bu yerda biz mushugimiz bor edi, mushugini qidiryapman o'zim. Juda chiroyli mushugligi bor ekan. Xo'p, endi bu yog'imizda bu binonun tegan podval, bemalol odam yuradi. Bu yerda ikkita xonamiz bor, u ta'mirdan chiqmagan ekan, uni videoga olmadik. Lekin xuddi shunaqa ikkita xona bor bu yerda ham. Kirganimizda chiroyli dam olib o'tiradigan, qorong'u o'tiradigan, yoki televizor ko'rib o'tiradigan joyimiz ekan. I ichkarida yotoqxonamizni ichida o'zini sanuzeli bor ekan. Takoy tomli qilingan. Azizlar, hovlimizni eslatib o'taman. 8 sotuv Nazarbek. 8 ta xona tayyor kirib yashaydigan uy. Endi mebel texnikasini o'zingizlar kelishasiz egasi bilan. Qo'limizni ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli, barakali. Shaxsan o'zim yoqdi bu uy. Niyat qilganlar yana bitta like, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshilikda ko'rishguncha xayr.